2017 yılda Navoiy şehrinde 274 oila ajralışı qayd etildi. Cümleden 36 holatda voyaga yetmagan farzandlari bo'lmagan erkek ve ayol o'z roziligi bilan fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limida nikohini bekor qildirgan bo'lsa, 238 ta oila sud orqali ajrashgan. Achinarlisi, 7 holatda yoshlar unashtirilgach, tibbiy ko'rikdan o'tib, nikohini rasmiylashtirgan holda hali to'y bo'lmasi yo'q, o'zaro kelishmovchilik sababli ajralishgan. Afsuski, bunga yoshlarning oila muqaddasligi mohiyatini anglab yetmagani, or-nomus, andisha kabi tushunchalarga bepisandligi va o'z taqdiriga befarqligi bosh sababdir. Sarpo kiyida marosimlarida turistik narsa olib keladi to'ylagandim. O'ziga to'q oilani qizimida. Ha, akalari, ota-onalari katta-katta joylarda ishlardi. Shunday deb o'ylardim, men o'rtoqlarim ham sarpo kiyida marosimlari borganimda har xil turistik yaxshi-yaxshi narsalar olib kelgandi. Menga ham shunaqa qiladi o'ylagandim. Lekin qarasam, menga qayerdagi g'ijdoni narsalarni olib kelib, pastkashlik qilib, har xil bo'lmag'ir narsalarni menga olib kelib berdi. Olib kelgan narsalarni qaytarib uyiga yetib berdik. Onangiz bilan. Onam bilan. Yoshlarning oila tushunchasiga bunday noto'g'ri munosabati mahalla fuqarolar yig'inlari qoshidagi yarashtirish komissiyalari nafaqat notinch oilalar, balki turmush qurish ostonasidagi yoshlar bilan ham astoydil ish olib borishi lozimligini ko'rsatmoqda. Biz telefonda tanishganmiz. Kuyov o'shanda Rossiyada ishlaydi. Keyin gap-so'zlardan dang'illama hovlilari borligi, katta joylarda ishlaydigan og'aylari borligi haqida gapirardi. Men shu gaplarga ishonganman. Boshdan yolg'on va'dalar bermasligi kerak edi. Hattoki ota-onalarimiz ham qizlarning yoshlarini oilaviy hayotga tayyorlamayaptilar. Bunga sababchi albatta men onalarda ham gunoh bor deb o'ylayman. Qiz bolani onaning uyida bo'lganda yo'q, qizni kelin bo'lib tushadigan xonadonga tayyorlab borish kerak. O'sha muhitga moslashishga, ko'niktirish kerak. Insonning ma'naviyati birinchi galda uning oilaga bo'lgan munosabatida ko'rinadi. Oilaning mustahkamligi jamiyat barqarorligiga garovidir. Shuningdek, hech bir dabdaba, qimmatbaho kiyim-kechak va mol-dunyo baxt kafolati bo'la olmaydi. Buni turmush qurish ostonasidagi har bir yigit-qiz, ularning ota-onasi anglashi zarur. Xolbibi Safarova, Sobir Xoliqulov, Navoiy yoshlar.